Qay joqqa? Toshkent, Surxondaryo. Как-нибудь нені көргім келіп жатыр. Ташкент, Самарқанд, Бұхара. Красивый городтар дейді ғой, а? Старый. Қарақалпақстанда қазақтар тұрады да? Bilmayman, lekin u tomon 1100 kilometr bizdan. 1100 kilometr. Samarqand, Buxoro bu tomonlar borganman, vaqt bormagan. Aha. Мен өзім Таразда тұрамын. Taraz? Тараз. Шымкенттен дальше. Білесіз ма? Qozog'istondamisiz? Тараз. Помощник. Братаның қасында. Ha, Братаным Қырғызстаннан. Qirg'iziston. Напарник бар ма? Bilen, Ha. o'zim. Суткада қанша километр жүресіз? Bir sutkadami? Ha. Bir sutkada 1500, 1200 sutkada. Ha, choy ichasiz, заправка ga to'xtaysiz. Uyqungiz keladi. Машина ішінде ұйықтай бересіздер. Yo'q, gazsaga. Agar возможность bo'lmasa uyqu kelaveradi-ku. Keyin adyol bor. Так, gazsaga uxlayman onasi o'zi. 5 so'm olsa ham, зато oyoqni cho'zib yotaman. Bu oyoq cho'zib bo'lmaydi, tegib qoladi. Комфортно. Да, shunday. Uxlaganday bo'ladi odam. Kun issiq bo'lsa, похуй, любой парковка ga kelib stoli bor-ku. Adyolni tashlab uxlasa bo'ladi, mashina ichida ham uxlasa bo'ladi eshiklarni ochib. Күн суықта уже қиын. Sovuqda qiyin. Shu yoqib qo'yib mashinaga uxlasa, shu 500 so'm ketadi-da. Gaz puli yo benzin puli. 500 Gaz- so'm? Rublda. 500 рубль. Gazsaga kirasiz, Qozoqqa yo Rossiyaga. Kayf qilib yotasiz. Полный бак қанша газ? 90 litr. 90 литр. Қанша болады примерно? 2200, 2300. Qozoqqa 10 000 bo'ladi. 2200 рубль, а? Bu yerda 2200, 2300 shunday bo'ladi. Қазақстанда тешпей ме? ГАИ, МАИ, Ya ГАИ заебать qiladi. Va палочка ham uni to'xta deydi. Чай пай оставь, да? Assalomu alaykum, 500 tanga. Ha, 500 теңге. Yaxshisi 500 tanga, yomoni 1000, 1000 deydi, 1000 deydi. Қай жерлерден примерно? Қызылорда, Ha, Арал. shu nimada o'tamiz-ku, o'sha tam boshlanadi. Eng yomoni nima? Shimkent. Ha. Eng yomon. Bizni nimadan Turkistondan o'tgandan keyin, oldin yurgandan keyin o'ng qo'l bor-ku, nima edi, otiyam. Сырдария, Abiyoz, Abez. Абез. Shu Abezdan ketamiz. Abezdan borib nimadan chiqamiz? Немеден барасыңдар ма, ана Қапланбек, да? Yo'q, Yallamadan. Ялама. Ha, Yallama дальше. А, Черняевка ашылды ма? Yo'q, ochilgan. Ремонт, да? 12 ta viloyatga ikkita post ishlayapti-da. Bitta Yallama bilan bitta shu nima, Qoplonbek. Ялама Сарыағаштан ба? Тоже? Ha, Sarig'ich. Қапланбек Сарыағаш тоже, да? Да, yaqin o'rtasi.